Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar. Bir xil video bo'lib ketyapti. Endi kommentariyadan kelib chiqib video qilyapman-da, aziz do'stlar. Mana bu indigimiz o'sha kasal bo'lgan znamenit indigimiz juda mehribon bo'lib qolgan. U kamerani cho'qidi. Doim yonma ketmaydi. Yaxshi, o'zini chiqaryoraman, alohida yuriydi, xohlagan shu donlarini yeb, o'tlarini yeb. Yaxshi bo'ldi. Endi xudo xolasiz. Belgilab qo'yganman yashil zelonganlar. Zo'r bo'ladi. Endi ularga nisbatan xunayroq ko'rinadi, lekin sog'lom, yaxshi. Legenda bo'ladi albatta. Mana parrandalarimiz hammasi. Endi borini chiqardik, yarimini yopib qo'ydik. Qataygi juda bular qo'ymaydi mana bir-birini. Tarus pichoqlarini beri don bergan payt sayr qildiryapmiz. Hozir mana eng ustuni bularni ichidan eng yomonlari mana shu kasal bo'layotgan g'ozchilar ikkita yaxshi bo'lib ketdi. Bularni sherigi lekin hozir shu eng baqvati kasal bo'lib qolgan. Bu hammasi chol kasal tegganda bular. Shu aytganlaringizga tarus berib, o'sha non evitib berib yaxshi qilib oldim mana bu ikkalasini. Dorilardan berdik, antibiotiklardan. Lekin u vabshe jang bo'lyapti, katta jang bo'lyapti. Mana bikli kuchli, katta. Yirik, vazni katta. Yutib chiqadi bularni. Endi qoralar ham yomon bo'lyapti, katta bo'lib qoldi mana. Mana bronzalar ulardan kuchli. Lekin g'oz qo'rqmay ekan. Lekin g'ozni mana bu qora shahzoda xo'rozlari damini berib tashlayapti. Qaysidir qaysi tarafdan ustun. Ketdik hozir u g'ozimizdan ko'rsataman. Ovoz past bo'lsa aziz do'stlar uzr so'rayman, chunki telefondan bo'lishi mumkin. Shu oldi kamerasi, orqa kamerasida ko'rsatyapman. Ko'p kishilar telefon qilyapti, endi sotasizmi? Sotaman. Oladigan bir sum ham tushmayman. Mana hammasi mana xo'rozlari bor. Mana katta-katta bo'lib qolgan xo'rozlarni qaranglar. 120 mingdan. Mana bulardan kichkina emas bular ham, jaydarligim bular. Undan narx tushirilmaydi. Ko'p so'raydi, lekin olmaydi. Olmasa ham men xursandman, avvalroq o'zim ko'paytiraman bular. Xudo xolasa bu yil jo'ja ochib chiqadi. Mana makiyonlar mana qarang, go'zal bo'lgan. Mana shular makiyon. Yaxshi saralab boqilyapti bular. Saralanganlar qolgan. Bizlarimiz har doimgidek mana o'sha boyagi kasal indigimiz yaxshi bo'lgan. Endi bunga bitta ism qo'yish kerak. Yiyotdi Makka Jo'xorini. Hozir mana g'ozchamiz ko'rsatamiz. Endi bularni xudo xolasa bir yaxshilab kattaroq kataya yasayman. U uzun hozir jo'jalarni kataya boqib turaman. Mana shu eng baqvat g'oz edi. Buni aziz do'stlar yana bir tomoni mana shularni cho'miltiryapman mana. Mana qaranglar. Kelib cho'qiydi-da kiyimni bular. Qo'ymaydi mana yo'lga. Mana suv to'ldirib qo'yaman, cho'miltirib. Mana shu yaxshi parvarishlasangiz yaxshi ketar ekan. Mana tuxum ichiruvdim o'sha kuni aytganlaringizdek. Rasop ketuvdi ustlari bugun cho'miltirib. Oppoqqina chiroyli g'oz bo'ldi. Ertaga xudo xohlasa turib ketadi. Endi bir hafta shunday bo'layotgan ekan bular. Yaxshi oziqa berib piyoz, mana qattiq qo'yib qo'yibman. Piyoz keyin o'zim korimlaridan, har xil evitilgan nonlardan, tarvuzlardan bersa yaxshi bo'lar ekan. G'oz yoshligimga boqqanman, keyin ularga boqmaganman. Xullas mana tovuqchalarimiz ham yuribdi. Hammasi go'zal. Ko'z tegmasin. Oziqasini o'sha 4000 mana bu oldimdan ketmaydi bu. O'rganib qolgan, chunki yaxshi qilib oldim davolab. 4600 dan olyapman Makka Jo'xorini maydasi bilan, bug'doy maydasi. Video olyapman videoga. Qo'yasizmi yo'qmi? Mana cho'qib qo'ying. Bo'ldi. Ha, shunday. Shu. Suring. Mana tarafini oladi, bir oldim kelib oladi-da. Ha, xudo xolasa hozir zo'rib ketadi bu ham.
Xullas ana shunaqa videolar aziz do'stlar foydamiz tegadi. Ana kommentariy yozadi degan do'stlarimizga foydasi tegyapti. Bilgan bilmaganlarimizni o'rganyapmiz, bilganlarimizni o'rgatyapmiz. To'g'rimi? Endi mana shu o'lib ketayligini davolab oldim. Endi indik sohasida hozirroqqina opit bor. Hali patlar tushib, juda go'zal bo'lib ketadi bu yer. Sheriklari. Bronza oldingi videolarimda ham aytib o'tdim. Bronza baribir chiroyli-yu, lekin big oltilar bunga nisbatan go'shti ko'p bo'layotgan ham qandaydir rangi yo'qdi. Big oltilar xunuk ko'rinardi oldinda. Big olti endi xudo xolasa ko'paytiramiz yana. Shu tarzda videolarni kuzatishni davom etinglar. Jujalardan olib kelamiz. Nima deydi? Mini ferma qilib ko'paytiraveramiz xudo xolasa. Mana qora shahzodalarimiz ham mana bular yirik-yirik bo'lib ketdi. Bular ham hamma narsani yirikidan boqyapmiz mana. Indiklarimiz ham mana. Bu ham yirik bronza. Mana bu big olti eng katta koni. Qora shahzodalar ham katta-katta tovuq ko'rdilar. U jaydariliga nisbatan og'ir vazni og'ir. Mana qaysidir qumga cho'milyapti, qaysidir mish tovuq boqqandek hovli sal bardakroq bo'ladi. Endi sabr qilamiz. Xudo xolasa beyonani bir yerimiz bor, o'sha yerda katta yasab olib ketamizda. Ularni bitta og'darib kuzga shot qilib qo'ysak, xudo xolasa ekinlarni ekamiz, kuzgi ekinlarni. Chiroyli bo'ladi, nasib bo'lsa. Video chiqarib turing. Chetdan ko'ramiz deganlar uchun videolar chiqarib turaman aziz do'stlar. Mana shuni ustiga chiqib yotadi tovuqchalar. Qidirib topishmaydi bu xil paytda. Yarimini qamab qo'yganman. Nima taqillatyapti. Yomonlik qilganing uchun qamab qo'ydim ham men. Mana. Buni bronzani yarimini bular. Bitta big ham kirib oldi. Ha, hozir. Ha, chiqinglar xatti. Temirdan kirasizlar. Sheriklar ko'chaga qolib ketgani uchun bular qamab qo'yildi. Bronzalarimiz ham yomon emas. Mana bigdan qolishmaydi, bular ham. Agar sotib olmoqchi bo'lsanglar, aloqaga chiqasizlar. Addusha oladiganlar bo'lsa faqat qiziqadiganlar uchun sotiladi mana bronzalardan. Naslga olsa ham bo'ladi. Buni yangiligicha boqsangiz 15 kilo, 10 kilo go'sht qiladi. Stoprasi. Mana katta-katta bronzalardan beramiz. Jaydarlar qop ketdi. Mana jaydarlar nisbatan qancha yirik bular. Ko'rdingizmi farqini? 5-6. Hali bular jo'ja bular, yosh hali. Mana shular ham. Mana shular ham 4 kilo yaqin go'sht qiladi hozir. Kamida. Qorozlar. Yotib oldi mana. Bu digonasi bu. Bularga suv berishim kerak. Mana bunda o'zini to'g'ir qanaqadir yaltillagan patlar chiqyapti. Chiroyli bo'ladi. Katta bo'lsin ko'ramiz. Ularni endi xudo xolasa naslga olamiz, naslni ko'paytiramiz. Qorozlarni sotiladi. Bigilardan bilmayman endi bularni olib bo'lsa kerak, yirik isilish. Naslga olish uchun uni yo'llari ham bor ekan. Keyingi videolarda boqaversak, batafsil o'rgatib boraman hammasini. Cho'q-cho'q bu. Bu tomonga tortdi. Odam o'ynaydi buni. Juda yovosh odamga juda yovosh bo'lar ekan bular. Foyda qilsa bo'ladimi deydi odamlar. Endi har doim shu savol berishadi-da. Chunki foyda qilmasam boqamanmi? Qiziqish bu barakada bu. Qo'y boqqandagi gap.
Mana bahona bilan g'ozlar ham kelib qoldi. Qo'yaveras tomosha qiling, mazza qilib yuring. Bir xoni hammasidan bor. Qora shahzoda deysizlarmi? Mana tuylayapti. Yuribdi. Bardak tashlaydi bular. Bugun bitta supurib tozalab olinadi. Mana bu qirq chiqib olganlar. Mana dakan jo'jalar ham bor. Tovuqlar, turka jo'jalar, g'oz jo'jalar. Mini ferma. Hammasi ham bor. Bular tayyorgarlik ko'ryapti. Kechki yotishga hozir qorong'i bo'ladi. Suv ichgani qaysi? Don yegani qaysi? Mana bu yerda dakan jo'jalar qilyapti. Mana kichkina jo'jalar, mitti jo'jalar. Kamera cho'qimi. Kamera cho'qimi edi. Bu faqat ana shu dakan tomonidan urush qilgani keladi har kun. Seli kino bo'lib ketdi video ham. Sog' bo'linglar aziz do'stlar, hurmat bilan sizlarni yaxshi ko'raman mamalaringizni. Musofir yurtida yurgan do'stlarimiz sog' omon kelinglar. Mana shaqangizni bag'riga. Ota-onangiz duosini olib yuring doim. Indik qiziqadiganlar yozinglar kommentariyada. Xudo xolasa bu yil, shu yil ko'paytirib beramiz. Uni fasli yo'q, hech qanday sezoni yo'q. Sezon faqat ochirish sezoni bor. Ko'paytirish sezoni yo'q. Bir vaqtni qiziqadigan odamlarga ko'paytirsa bo'ladi. Mana zimlar yuriydi bular. Ko'rsizlar, sel axrana. Mana shuncha terixran etillarim bor. Mana. Qayerga borsangiz, mana bronzalar mana shu tarafda beglanib izdan yuriydi bular. Shuncha ovqat fastlarni o'zim beraman ko'pincha. Yurgan qolgan. Mana bular lekin bular ham yuriydi-yu, bular shu ustiri joylardilar. Aralashib ketdi hozir mana. Bularni qanday ajratib katakka qamaysiz deb yozgan ekan bittasi. Bularni bitta piyozni olaman. Qo'limga shunday maydalayman. Oldingi videolarda ko'rgansizlar. Bitta-bitta katakka otaman. O'sha o'zi boshqa katakdagilarni kirgizmayman. Shu tarzda qamayman. Kiradi. Xolasi. Sağ bo'linglar aziz do'stlar, salomat bo'linglar. Ma. Ketdik. Ketdik, badamam. Yuringlar. Ketdik, ketdik. Ketdik, kech bo'ldi. Kech bo'ldi jonivorlarim, ketdik, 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 ketdik. Aqllilarim edim. Aqllilarim bular mana, piyoz tashlamasa ham kiradi. Kiringlar bo'ldi. Sen kal, sen kal kalaşı. Sen cahilerse kal, tohta tohta kal. Sen kir, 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 deme, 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 deme. Pirat, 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 pirat. Deme, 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 silemez, silemez. Bronzele, bronzele, bronzele. Cahilerlemez, bronzele. Tohta, git, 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 gittik. Gittik, tohta, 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 tohta. Tohta, tohta, şşş, şşş. Yani. Bo'ldi, bularni qamadik. Kechki ertalab shumini beramiz. Endi jaydarlarni qamash kerak, bular bizga qiyin. Bularga lekin piyoz tashab qamashim kerak. Ketayiga. Juda qiyin. Biglar qoldi. Ketdik, biglar.